Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan Toshpo'latov Alimardon. Bugun sizlar bilan 27-dars loader va data date bo'yicha amaliyot qilamiz. Oldingi safar qilgan food lover loyihamizni davom ettiramiz. O'tgan safar biz qo'shgan edik London, Dubay, Moskva, Parij kabi tablarni bosgan paytida o'zgarishlar. Bugun endi mana shu saytimizga kirgan paytimizda yoki yuklanishni bosgan paytimizda saytimiz biroz buzilyapti. Ya'ni rasmlar kechikibroq kelyapti, birdaniga o'zgarish bo'lib ketyapti. O'sha narsani biz loader ya'ni loading qilib qo'ysak chiroyliroq bo'lib ko'rinadi. Xo'p, demak boshlaylik. Birinchi vazifa loader qo'shish. Biz har xil loaderlarni yuklab olishimiz uchun maxsus saytimiz bor. Bu yerda CSS loaderlar bor. Shu loaderlardan o'zimizga yoqqanini tanlab olishimiz mumkin. Va ustiga bossak, bizda har xil loaderlar chiqadi. Bu loaderlarni ishlatish uchun biz span tagiga yozilgan klassini HTML ga tashlab olamiz va CSS ga yozilgan qiymatini CSS ga tashlab olamiz va loaderimiz hosil bo'ladi. Xo'sh, endi HTML ga biz loader wrapper nomli bitta div ochamiz, id va uni ichiga span yordamida loaderni joylab olamiz. Loader yuqorida bo'ladi asosan, shuning uchun eng yuqorisiga chiqaman. Bodydan keyin loader deb ochaman. Va uni pastida reshotka loader wrapper deymiz. Va shu divni ochib olamiz. Xo'p, endi bizda span yordamida berilgan loaderni olaman. Stepda bosamiz. Va mana shu qismini nusxalaymiz. Va loaderni ichiga tashlaymiz. Xo'p, endi bunga biroz stillar beraman. Birinchi CSS ga ham tashlab olaylik. Style CSS ga mana bu kodni nusxalaymizda buni pastidan tashlab olamiz. Bo'ldi. Endi natijani ko'ramiz. Saytda eng pastida ochilgan menimcha loader yoki eng yuqorisida. Menimcha mana buni tagida turibdi loaderimiz. Hop, shuning uchun ekranga to'liq qilib joylashtirib olamiz. Uning uchun bizga class width full kerak bo'ladi, ya'ni ekranni to'ldirib turadi. Va height screen balandligini to'ldirib turadi. Flex beramiz. O'rtaga keltirib olish uchun just center item center beramiz. Baggy orqa foniga rang beraman, gray 700 va ekranga qotirib turamiz. Fixed deyman. Top no left
null right null va hammasidan oldinda chiqib turish uchun z index 50 berib qo'yamiz. Xo'p, bizada icon ko'rinmayapti, menimcha css bog'lanmagan. cssni bog'lab olamiz. css link deyman va link ichidagi style css to'lab olaman. Va endi ko'rsak, mana loaderimiz bor. Agar biroz katta qilmoqchi bo'lsak, loaderda bunga qo'shimcha scale 150 berib qo'ysak, kattaroq loader bo'ladi. Xo'p, endi biz har xil loaderlarni sinab ko'rishimiz mumkin bu yerda. Hammasida bir xil ishlaydi. Masalan, mana bunga kirib css tagsini o'zgartirib qo'ysak, aynan shu loader hosil bo'ladi. Xo'sh, endi loaderni hosil qilib oldik va loaderimiz endi qanchadir vaqtdan keyin yo'q bo'lishi kerak. Masalan, 1,5 sekunddan keyin loaderimizni yo'q qilmoqchimiz. Uning uchun loaderni tanlab olaman. HTMLdan loader wrapper ekan. Loader deb qo'yamiz. Let loader wrapper document query selector va reshotka loader wrapper va set timeout beramiz. Bu qanchadir vaqtdan keyin nimadir sodir bo'lishi va loader wrapperni remove qilaman. Qancha vaqtdan keyin? 1,5 sekunddan keyin. 1,5 sekunddan keyin mana loaderimiz yo'q bo'ldi. Xo'p, endi buni saytni ishlashiga qarab moslashtirishimiz ham mumkin. Buni JavaScriptda o'rganamiz. Ya'ni oxirroqlarida o'rganamiz. IP'lar bilan ishlash 3-modulda aynan shunaqa saytda, ya'ni serverdan ma'lumot kelishiga qarab loader ko'proq yoki kamroq qilib qo'yishimiz mumkin. Hop, ikkinchi vazifaga o'tamiz. Ikkinchi vazifa coming soon, ya'ni chegirma. Mana shuni biz xohlagan vaqtgacha qilib qo'yishimiz kerak. Buning uchun bizga deadline kerak, ya'ni tugash vaqti. Va har birini bizada tanlab olishimiz kerak. Yani sekund, minut, soat, kun qilib hammasini tanlab olishimiz kerak. Yoki yana bitta usul bor edi. Deadline bo'lgani uchun shu usul menimcha yaxshiroq. Unda asosan biz local string bilan hozirgi vaqtni aniqlardik. Uni tekst ko'rinishida chiqardi. Bu esa aniq hisob-kitoblar yordamida hisoblaydi. Xo'sh, endi bu yerga timer deb yozaman va let deadline qo'yamiz. Birinchi yil yoziladi, keyin oy, keyin kun va let funksiya yozaman. Get time remaining va
end time qo'yib qo'yamiz parametriga, tugash vaqti. Va bizga kerak bo'ladi har bittasi, ya'ni kun, soat, daqiqa, minut, sekund hammasi kerak bo'ladi. Chunki bizada mana bu yerga yozilgan kun, soat, minut, sekund. Mana shular har bittasini biz yaratib olamiz. Let time deyman, vaqt, date, parse. Hop, parse bizga nima qilib beradi? Faqat tekstini olib beradi. End time, hop, date, parse, new, date. Bu hozirgi vaqt. Ya'ni tugash vaqtdan hozirgi vaqtga ayirsak, orada qancha kun qolganini aniq bo'ladi. Hop. Hop, endi qolgan qiymatlarni shunday olib chiqamiz. Days, mass, floor deyman. Hop, bu bizga yaxlitda beradi. Ya'ni butun qismini olib beradi. Time deymiz. Min. Hop, bu sekundni bildiradi. Hozirgi bizda hisob kitobimiz millisekundda hisoblanadi. Millisekundni sekundga o'tkazish uchun biz mingga bo'lishimiz kerak. Keyin uni 2 marta olinishga bo'lamiz. Bir martasida minutga, bir martasida sekunddan o'tkazib olinadi. Keyin 24 ga bo'lamiz. 24 bizda kunni bildiradi. Ya'ni soatga bo'lamiz, 1 kunni bildiradi. Hop, endi soat, hours. Hop, mana shuni o'zini ko'paytirib olaylik. Hours. Va buni 24 ga bo'lishimiz ham kerak bo'ladi. Qoldiqli bo'lishimiz kerak bo'ladi. Chunki soatimiz o'sha qolgan qismi bo'ladi. Foiz belgisi. Xuddi masalan, bir kuni 5 soat bo'lsa 29 bo'ladi. 29 24 ga bo'lsak o'sha 5 qoladi. 5imiz bizga bir kunni qismini bildiradi. Qolgani esa, ya'ni 5, ya'ni qolgan qismi esa kunga o'tib ketib qoladi. Bizga soat kerak. Ya'ni bir kuni 5 soat bo'lyapti-ku, bir kun yuqoriga chiqib ketadi, 5 soat soatda qoladi. Minut. Hop, buni ham shunday qilib olamiz dedik. Hop, bunda endi bitta olmish kamayapti. Olmishga qoldiqsiz bo'linadi. Endi bu minut hisoblash uchun 60 ga bo'lib olishimiz kerak. Hop, keyingisi sekund. Bunda yana bitta qisqaradi. Mana shuni hisoblaymiz. Bu sekund bo'ladi. Seconds.
bergan house of italic bir endi return qilamizda bu funksiya return qilamiz. Destruktirizatsiya ko'rinishida bularni har bittasini qaytarib olamiz obyektga. Total time deymi? Time keyin days deymi? Bu xususiyati keyin vergul yana days deyishimiz kerak. Ana bu ikkalasi bir xil bo'lgani uchun bizda yangi strukturada faqat o'zini yozib ketsak ham bo'ladi. Hours, minutes, seconds, bo'ldi. Endi set clock qilamiz. Ya'ni biz soatga qo'yib olamiz qiymatlarni. Bu funksiyadan chiqaman. Let deyman. Set clock deymiz. Va parametrlariga selector ya'ni ot elementi o'rab turgan. Keyin and time. Xo'p, endi har bittasini tanlab olamiz. Hozir bizada bular coming soon'ni ichida turibdi. Coming soon buni ichidagi har birlar 99 va boshqalar. Bularni tanlab olishimiz kerak. Let timer deymi? Document query selector deymi? Va selector deymi? Va let selector deganimiz o'sha ot elementini alohida tanlab olamiz. Days deymi? Timer query selector va reshotka days. Ya'ni kunni ID'si. Biz bunga qo'yib ketishimiz kerak edi. Days, hours deb. Xo'p. ID qotib qolgan.
Bu yoqqa id deymiz, days deymiz. Shunda mana bu raqam tanlab oladi. Va keyingisi hours deymiz. id hours soat tanlab oladi. Keyingisiga id minutes u minut tanlab oladi. Keyingisiga id seconds u second tanlab oladi. Ho'p. Days days'da bizada mana kun yozilgan. Keyin hours, minutes, seconds qilib har bittasi yozilgan. Xo'sh, endi bularni tanlab oldik. Bu yerga yozib chiqamiz endi. Days bunga hours deb yozaman. Minutes seconds Well, endi let update clock deyman. Ya'ni soatni yangilash. Va birinchi let time deyman. Vaqt. Get time remaining deyman. Va end time deyman. Bu yerga bizada vaqtni ko'rsatadi. Xo'sh, keyin days deyman. Text content deymiz. Ya'ni ichidagi matnni o'zgartiramiz time'ni days bilan. Xuddi shuni hour bo'lsa hour deymiz. Minutes bo'lsa minutes deymiz. Seconds bo'lsa seconds deymiz. Xo'sh, endi shart yozaman. Agar time total time'i kichik yoki teng bo'lsa 0 dan clear interval qo'yaman. Va time intervalni to'xtatamiz. Hop, time interval har 1 sekundda sonni update qilib boradi. Qachonki son 0 ga teng bo'lib qolsa, tugab qolsa, bizada clear interval qilib tozalab yuboriladi.
let time interval set interval deyman va update clock ishga tushsin har 1 sekundda. Bo'ldi. Endi set clock degan funksiyamizni ishga tushiramiz. Set clock va bu yerga birinchi parametr selektorida, ya'ni ot elementini yozamiz timer. Ikkinchi parametrga esa deadline. Hop, ot elementiga menimcha timer yozilmagan. Buni yozib olamiz. id timer. Bo'ldi. Loading bo'ladi va oxiriga qaraymiz. Bizada 34 kunu 20 soati 52 minuti 5 sekund qoldi. Xo'sh, bo'ldi, mana shu bizada loading va date bo'yicha amaliyotimiz edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.